To'yli qo'zi qo'chqorlarni narx navolarni bilib berish harakatidamiz, xudo xohlasa. Buna qo'ymi bu og'a? 1000 marta tushibdilar, qo'y. Sezonmi? 4 so'm. 4 so'm aytib tursang. Baland ekanligini. Savdosini bersin. Bu qo'chqorcha so'm aytib turibdi bu og'a. 4 so'm aytib turibdi deydi. Bozor so'rab turibmi og'a? Qani keldingiz? Necha so'mga chiqdilar? 34 ta chiqdi deydilar. Savdosini bersin. Farodning gusarsiga bor ekan zakon. Necha so'm aytib turibsan og'a? 7 so'm. 7 so'm. 7 so'm aytib turibdi deydi. Bozor so'rab turibmi og'a? 43 43 so'rab turibdi deydilar. 2 yashar. Savdosini bersin. Yaxshi bo'ladi. Jo'ram kelmayjakmi? Sezonmi qo'zilar? 2,5. 2,5 million aytilib turibdi deydi. 2,5 mi, 3,5 mi? Ha, 3,5 ekan. Bozor so'rab turibmi? Necha so'mga so'rab turibdilar? 3 so'mga so'rab. 3 so'mga so'rab turibdi deydilar. Bularni 3 so'mdan qaytib beradi. Bularni ham so'rab turibmilar? Necha so'mga chiqdilar? 23, 24 so'rab turibdi deydi. Savdosini bersin. Bu gusarskilar necha so'm ekan? 4 so'm aytdim. 4 so'm? 4 so'm aytib turibdi deydi. Bozor so'rab turib menga. Necha so'mga chiqdilar? 3,5. 3,5 so'rab turibdi deydilar. Birisini sotdim. Bergin, bergincha so'm. Bu qo'ymi bu? Bu qo'y bu. Buncha so'm? 3 so'm aytib turibman. 3 so'm aytib turibdi deydi. Savdosini bersin. Buncha so'm ekan bu? 3,5. Qo'ymi, qo'chqormi? Qo'chqor ekan. Bozor so'rab turibmi og'a buni? So'rab turibmi bozor? Necha so'mga chiqdilar? 300. Ay, 3 million 300. 3 million 300 ga so'rab turibdi dedilar. Savdosini bersin. Men ushalayman. Qo'chqor kimdan ekan bu? Bu Yusufonga egasini ham tushirib beraver yine. Ha, Yusufon, Yusufonmi chempion qo'chqorlar ekan. Necha so'm aytib turibsizmi Yusufon? Aldım jo'ra. Necha oldingiz? 54 aldım. 54 ta oldim dedi yine. Qo'chqorni o'ldirgan ekan bu. Urushvazmi bu? Ova, urushvaz. Ham 50 kilodan ziyod. Telefon bo'lmaydi bu yotgan to'nka. Молодец. Zo'r to'nka yesini tushiryapti. Yo'q, yesini. Yusufonni tushirdim-ku axir. Молодец. Qo'sini qo'chqordan o'ldiribdi yaqinda. Nasiba sana. Kallada. Voy. Ertaga deb bilmam birinda Rustam do'sti qarasa o'ldirib qo'ymasa bo'lgan. Voy. Молодец. To'layman uni, ha, yorib bo'ldi. Aç bir kalla bir taş. Necha so'm aytib turibsiz senga bu ko'chkar? 3,5. Necha so'm so'rab turibdilar unga? 28 ga so'ralib turibdi deydi. Savdosini bersin. Bu qo'chqor necha so'm ekan? 3 so'm aytib turibdi. Blogermi? Necha so'm so'rab turibdilar og'a? 24, 25. 24, 25 ga so'rab turibdi dedilar. Savdosini bersin ha. Bu geçiler necha so'm ekan bu geç? Geçiş kimden bu? Necha so'm? İkisi 1600 diye. Ikkisini 1 million 600 aytib turibdi ekan. So'rab turibmilar buni ota? Ava. Necha so'mga so'rab turibdilar? 1,5. 1,5 so'rab turibdi dedilar. Savdosini bersin. Tamam, bularni ham tushiraylik endi ata. Necha so'm aytib tursiz bu qo'chqorlarga? Kattaya 5 aytdim. Kattaga 5 million so'm aytib turibdi dedi. Kichkina yana Kichkina 38 lira. Buna 32 so'radi. 32 so'rabdi. 43 so'radi Buni bozor. 43 so'rabdi. Savdosini bersin. Uradi, uradi. Bu qo'chqorlar necha so'm ekan bular? Qo'chqorlar bular 10 so'mdan. 10 so'mdan. 5dan so'raydilar, bermayman. 5dan so'rab turibdi dedi, bermin turibman dedi. 10 so'm aytib turibdi dedi. 5dan bermin turibman, har birisi 15 ga so'rab turibman. Uchisini bir yerda 15 ga so'rab turibdi dedi, bermin turibman dedi. Savdosini bersin ha. Ha, necha so'm ekan bu qo'chqor og'a? 8 so'm. Ay, 8 so'm. 8 so'm aytib turibdi ekan. Necha so'm bo'lsa berajasiz buni endi? 6 bo'lsa beradi. Savdosini bersin. Ish urishadigan qo'chqor. Ikki dish urishadigan qo'chqor deydi. Necha so'm aytib tursiz bu gechiga? 1 200. 1 million 200. Bozor so'rab turibmi og'a? Nechaga chiqdilar? 1 million so'mga chiqdilar deydi. Bu qo'chqor necha so'm ekan bu? Qo'chqor. Bu qo'chqor sizdanmi bu og'a? Necha so'm aytib tursiz? Nog'a telefonu tutib Ay, Nog'a telefonu tutib mumkin emasmi ya? Yo'q, mumkin nerede? Telefon açıp. YouTube'a chiqarsak. 4 so'm. Ay, 4 so'm. 4 so'm aytib turibdi. Bozor so'rab turibmi og'a? Bozor 3'e çıktı. 3'e so'rab turibdi dedilar. 900 deydi. 2 million 400, 3 milliona so'rab turibdi dedilar. Bergi necha so'm aytib turibsiz? Yani şu 3 200'e çıktı mı? 3 million 200'e chiqdilar dedi. Savdosini bersin og'a. Bu beri gusarı da bu. Aa. Bu esnafı bu ben bu kaç kaldı? Savdosini bersin. Bu geçiler necha so'm ekan bu? 2,5dan aytib turibdi deydi. Bozor so'rab turibmi og'a bular? 18. 18, 18, 15dan so'rab turibdi dedilar. Savdosini bersin. Bunda yana gusariz keladi. Bu necha so'm aytib tursiz bunga? Biz hem 3200 deyip turibmiz. 3 million 200. Bozor so'rab turibmi? Ha, u 950 so'rab. 2 million 950 ga so'rab turibdi dedilar. Arg'i qaranang. İkisini. Ikkisini ham ang. Bo'ladi, savdosini bersin. 4 kil hudud, 4 kil hudud. Qani bu ko'zi tuzum ekan bu? 2. 2 million 2 million so'm aytib turibdi. Bari geçilatsi so'm. Satıldı geçti. Geçi sotildi deydi. Arı ko'z qaram. So'rab turibmilar buni? So'rab turibdi. Necha so'mga so'raydilar? 12ga so'rab. 12 ga so'rab turibdi deydi. Savdosini bersin. Bu qo'chqorcha so'm ekan bog'a. Qo'chqor bir anda kelgan. Necha so'm aytib tursiz buni? 6 aytaman dedi. 6 so'm aytib turibdi deydi. 38 berdim, az dedi. Ha, bu yoq so'rab turibdi ekan 38 ga. Necha bo'lsa berajak shundan buni endi? 6 so'm aytib turibdi ekan. Yomon emas, zakonniy to'ylik qo'chqor. O'rta. O'rtama. Savdosini bersin ha. Yashang. Uzun narsa olganda onda Qo'chqorcha so'm ekan bu? Ay, 4 so'm aytdi. Gele ko'ratdim, 4 so'm. 4 so'm aytib turibdi ekan. Bozor so'rab turibmi? Necha so'mga chiqib turibdilar? 3 million 300. 3 million 300 ga chiqib turibdi deydi. Savdosini bersin. Bu qo'y Bitta yomon derini maslahatchan etib so'rab turdilar. necha so'm aytib tursiz bundayda? Aytdim. Qo'zilara 3 million so'm aytib turibdi ekan. Har kichkinagina İkisine 3 tane. ikkisi ham 3 tan ekan. Bozor so'rab turibmi? Ne oldu so'rab? Necha so'mga so'rab turibdilar? Ay 25, 24, 25 24 ta so'rab turibdi ekanlar. 20. Savdosini bersin dedi. Ay, 20.